Assalomu alaykum. Hormayli o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Boshlangan kuninglar, yangi haftanglar xayrli va barakali bo'lsin. Demak, biz haftalik tahlil videomizni boshlaymiz. Xo'sh, o'tgan haftada, ya'ni o'tgan haftadagi tahlil videomizda belgilagan nuqtalarimizni birinchi ko'rib chiqamiz. Undan oldin kelinglar, investing.com saytini birinchi ko'rib chiqamiz. Hafta davomida bizani qanaqangi newslar, nima yangiliklar kutayotganini ko'ramiz. Bugun 13 oktyabr haftani dushanba kuni Kanadada ko'rib turibsizlar. Banklarda dam kuni, davlat ishlamaydi, u kuni ko'ryapsizlar. Endi Kanada dollarida ishlaydiganlar bo'lsa, shuni hisobga olib qo'yasizlar. Unaqa volatilность bo'lmaydi. Xo'sh, ertaga seshanba kuni ko'ryapsizlar, 21:20 Toshkent vaqti bilan kechqurungi 9:20 da FRS rahbari Jerom Pauel nutqqa chiqyapti. Dollar kelajagi haqida baribir so'z boradi u yerda, bilasizlar. Chorshanba kuni endi umumiy olib qaraganda bu haftada o'zi USD, ya'ni Amerikadan chiqadigan yangiliklar juda ko'p. Chorshanba kuni 15 oktyabr kuni CPI yangiligi kutib turibdi. Yaxshi harakatlar kutilyapti. Yangilik paytida har doim bilasizlar, ishlashga qarshiman, ishlashni boshqalarga maslahat ham bermayman. Shuning uchun imkon qadar harakat qilinglar, yangilikdan oldinroq yoki yangilikdan ozgina keyinroq savdo qilishni. Xo'sh, payshanba kuni 16 oktyabrda Angliyada yalpi ichki mahsulot bo'yicha yangilik kutib turibdi va ko'rib turibsizlar, qolgan yangiliklarni ham juda ko'p, asosan USD paralarga ta'sir qiladigan yangiliklar. Shuning uchun bu hafta imkon qadar ehtiyotroq bo'lamiz savdoda, imkon qadar yangilikda ishlamaymiz. Grafikka qaytamiz. O'tgan haftada belgilangan nuqtalarimiz, birinchisi dollar indeksida manba fair value gap nuqtasidan narx reaksiya olayotganini va tepadagi mamitdagi likvidnesslarni yechgani chiqishini kutyapmiz deb aytib o'tgan edim va narx yaxshi atrobotga qilib berdi. Xo'sh, endi hozir nima kutamiz deydigan bo'lsanglar, mana manba hozirgi BPR nuqtasi sal qizuqroq bo'lib turibdi. Narx 2 marta mashitga keldi 2 kun davomida. Payshanba va juma kuni mashitda reaksiya oldi. Endi balki pastiga gap yoki fair value gap nuqtalarini yopishga tushishi mumkin. Mana bu yerda men nazarda tutyapman. Bu yoni yoki mana tepadagi qaysidir fair value gap nuqtalarigacha tushishi mumkin. Shuning uchun dollarda hozir tepagacha mana bu yerdagi likvidness baribir qizuqroq. Bu yoq qizuqroq, lekin hozir primoy botga chiqib ketmasa kerak. Balki ozgina pastga harakat qilgandan keyin tepaga harakatni kuzatishimiz mumkin. Shuning uchun menda hozircha dollar indeksida qisqacha ideyam ozgina pastgacha tushib turib, keyin dal shu yuqoridagi 100.257 narx darajasigacha ko'tarilishini kutyapman. Kichkina time frame'da nima kuzatishimiz mumkin? Kichkina time frame'da mana ko'ryapsizlar, mana bu yerdagi gap nuqtasi bor. Mana mashit menga hozircha qizuqroq. Narx mashitgacha tushadigan bo'lsa, yevro dollar va funt dollarda bunga qarama-qarshi pozitsiyada harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Yevro dollarga o'tamiz, cho'zib o'tirmayman. Bularda ham xuddi shunaqangi aytib o'tgan edim. Pastdagi likvidness nuqtalari menga asosan qizuv deb aytgan edim va narx buni ham yaxshi atrobotga qilib berdi. Foydalanayotganlar bo'lsa, xursandman. Manfaatli bo'layotgan bo'lsa. Xo'sh, yevroda nima kuzatishimiz mumkin? Endi bu yog'iga dalshi. Menda endi hozir ozgina tepaga harakat kutyapman. Bunda ham xuddi dollar indeksidagi bo'lgan harakatda kutayotgan harakatimizni bunda teskarisi, bilasizlar. Buni o'chirib turamiz. Menda mana bu nuqta sal qizuqroq hozir. Endi mana bu likvidnesslarni o'chiraveramiz. Bular olindi.
Keyingi target nuqtamiz mana mana bu yerda swing low nuqta yaxshi, swing low hosil bo'lgan ekan. Mana shu nuqta menga qiziqroq. Ozgina tepaga atkat qilgandan keyin bu yoqqa pastgacha ishlab ko'rishni maslahat beraman. Shuning uchun hozircha selga sal xavfliroq deb o'ylayapman. Ozgina tepaga baribir ko'tarilgandan keyin yaxshi setup beradigan bo'lsa, mana bu yerdagi pastlarni target qilsak bo'ladi. Bunda ham ko'ryapsizlar, mana bu yerda BPR nuqtasi hosil bo'lgan. BPR nuqtasigacha ham balki tushishimiz mumkin. Endi baribir tortish kuchi bo'yicha baribir fair value gap narx o'ziga tortishi bo'yicha kuchliroq hisoblanadi. ICT da ishlaydiganlar biladi buni. Endi mana bu BPR nuqtasi menga hozircha qiziq bo'lib turibdi. Xo'sh, kichkina time frame ga o'tib ko'ramiz. Kichkina time frame da nima kuzatishimiz mumkin? Kichkina time frame da men to'g'risi bir yaxshiroq kartinka ko'rmayapman. Shuning uchun bo'ldi. Yevroni ham tugatamiz. Daily time frame da funt dollarda. Funt dollarda ham o'tgan haftada mana bu inversion fair value gap nuqtasidan narx reaksiya olayotganini bu yerdan dalshi yana pastlargacha tushib, pastlarni target qilishimiz mumkinligini aytib o'tgan edim va mana bu nuqta bor edi bizada. Menda hozircha bu nuqta olinmaganligi uchun menda mana shu nuqta aktual hisoblanadi. Aniqrog'i 1.314.00 darajasigacha narx tushishini kutyapman. Endi balki tepadagi mana bu yerdagi order bloklarga narx chiqqandan keyin mana shu yerdan yaxshi setup olib, keyin pastlarni target qilsak bo'ladi. Funt dollarda ham unaqa cho'zishni hojati yo'q. Uje почти aniq. Shuning uchun endi keyingi valyutalarga o'tiramiz. Keyingisi uje hammaga qiziq bo'ladigan tilla. Tillada ko'ryapsizlar, harakat hozircha faqat uptrend o'sishda davom etyapti. Shuning uchun imkon qadar narx pastga atkat qilganida o'shatlardan baylarga qo'shilib olishni maslahat berib qolaman. Sell juda xavfli hozircha. Imkon qadar savdo qilmagan ham yaxshi tillada hozircha. Nasdaqqa o'tamiz. Nasdaqda NFP yengilligidan keyin yaxshigina pastga tushish bo'ldi, ko'ryapsizlar. Kunlik time frame ga o'tadigan bo'lsak, kunlik time frame da men to'g'risi haftalikda mana bu nuqtaga PVG nuqtasini yopishini kutgan edim. Bularni o'chirib turamiz. Mana PVG nuqtasini yopishini kutgan edim va mana shu yerdan bayga qo'shilish niyatida edim men o'zim, lekin narx betga tushmasdan ozgina reaksiya oldi. Balki bugun yoki ertaga narx PVG nuqtasiga tushadigan bo'lsa, mana shu yerdan yaxshi setup qidirib, men uje sekin bayga harakat qilib ko'raman. Eng yaqin targetlar 25.222 tepadagi likvidность nuqtalar. Xullas qisqacha menda haftalik tahlildagi ideyalar shunaqa edi. Ko'rayotganlar, kuzatayotganlar bo'lsa bilishadi. Deyarli har haftada olinayotgan haftalik tahlil videolarimizdagi belgilanayotgan nuqtalar hammasi atrobotkasi yaxshi bo'lyapti. Foydalanayotganlar bo'lsa qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Biz uchun bu motivatsiya bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar qo'ldan kelgancha sizlardan maksimal qo'llab-quvvatlashni so'rab qolamiz. Yana bitta yangilikni aytib o'tmoqchiman bu videoda. Xudo xolasa bu haftadan inshaalloh nasib bo'lsa Instagramda 30 kunlik challenge videomizni bu haftadan уже boshlaymiz. Albatta bu yoqda foydali va yaxshi ma'lumotlar bo'ladi. Sohaga kirayotganlar, sohada ishlab yurganlar uchun ham. Asosiy betdagi mavzular shu o'quv kurslari, brokerlar, prop kompaniyalar haqida shu mavzular haqida qiziqarli videolar olinadi. Olyapmiz uje. Endi sekin-sekinlik bilan xudo xolasa bu haftadan joylab boramiz. Kuzatib borganingiz uchun hammaga rahmat. Salomat bo'linglar. Savdolarda omad tilab qolaman, charchamanglar.